Hamiye assalomu alaykum dostlar. Men ismim Jasurbek Usmonaliyev va men YouTube'da Terabyte TV kanalini egasiman dostlar. Statistikaga qaraganda mening kanalimda ko'pchilik obunachilari PUBG o'yiniga qiziqish bildirishgan ekan. Ya'ni kuzatayotgan videolari PUBG ekan asosan. Shu sababli agar sizlarga ma'qul kelsa, biz Terabyte Shorts degan kanalimizni yo'lga qo'ydik va u kanalga faqatgina Terabyte kanalimizda kasa desam bo'ladi, kichkina kanali bo'ladi va unga PUBG'da qiziqarli moment dedi, qiziqarli vaqt, ya'ni ko'rinishlar, har xil prikollarni short tarzida o'zim reaksiyalarim bilan birgalikda joylab boraman. Agarda kimdirga qiziq bo'lsa, kanal nima edi? Kanal stilkasi video kommentariyasi bo'ladi. Demak do'stlar, hamma o'tamiz. Boshladik.